Assalomu alaykum, aziz teletomoshabinlar. Milliy ta'lim telejurnalimizning navbatdagi soni yana efirda. Bugun ham rang-barang sahifalarimiz orqali ta'lim sohasidagi innovatsiyalar, yangi pedagogik texnologiyalar va zamonaviy loyihalar bilan tanishasiz. Albatta, bu jarayonlar bir-biri bilan uzviy bog'liq. Buni oliy o'quv yurti professor-o'qituvchilarining umumta'lim maktablariga borib dars o'tayotganliklari misolida ham ko'rishimiz mumkin. Telejurnalimizning reportaj sahifasida bu haqda batafsil so'z yuritamiz. Muhtaram Prezidentimiz 30 oktyabr 2020 yılda o'tkazilgan video selektorlarda mana shu oliy ta'lim muassasalariga Toshkent shahridagi shu bilan birga viloyatlarimizdagi maktablarni biriktirib berildiki, mana shu maktablarda yoshlarimizni oliy ta'limga bo'lgan qamrovini oshirish, ularni bilim ko'nikmalarini oshirishni asosiy vazifa qilib belgilab bergan edilar. Toshkent davlat texnik universiteti Shahantovur tumanidagi 35'te maktabdan 32'tasini mana uzun otalig'iga olib, mana şu fizika, matematika fanlaridan 23 noyabrdan boshlab o'quv mashg'ulotlarini olib borilyapti. Mana şu o'quv mashg'ulotlarimizni bize samaradorligi, sifati, shu bilan birga ana shu maktab o'quvchilarini mana shu darslarga bo'lgan mas'uliyati, shularni hozir mana shu tumandagi tuman xalq ta'limi bo'limi rahbariyati bilan birgalikda maktab direktorlari bilan birgalikda muhokamasini amalga oshirdik. Har bir o'quvchini mana shu ertangi kuni oldiga qo'ygan orzusi, umidi bo'yicha hamkorlikda ishlab, qo'limizdan kelgancha 2021 yilda mana shu oliy ta'limga kirish qamrovini oshirish, yoshlarimizni ilmga, bilimga bo'lgan fanlarga bo'lgan qiziqishlarini oshirishni asosiy vazifamiz qilib belgilab oldik. Jumladan bizim kafedramızın ham mana shu Shahantovur tumanidagi 102-chi maktab biriktirilgan. Biz tanishuv ishlarini shu qaror bo'yicha bajarilishi lozim bo'lgan hamma tadbirlarni ko'rib rejalar tuzganmiz. Oliy ta'lim muassasalari o'ziga kerakli sifatli va kelajakda xalqning og'irini yengil qiladigan, vatan ravnaqiga xizmat qiladigan kadrlarni yig'ishni maktabdan boshlayapti. Demak, turli matematika, fizika, biologiya, ximiya va boshqa yo'nalishlarda bunaqa tadbirlar, qo'shimcha darslar salohiyatli o'qituvchilar tomonidan, universitetlar o'qituvchilari tomonidan maktablarda yo'lga qo'yildi. Agar shart beryapsiz, xuddi 80 o'xshash, 81 nisbat va 0 dan katta degan nisbat yoki teng. Bular bo'lishi mumkin. Nisbat bo'lishi kerak, o'shanda kvadratni ildiz qarib, A soni chiqadi. Misolda ko'ramiz. Masalan, Anvar kelishini qo'yamiz 64. Ildizda va uni kvadrati. Nima bo'ldi? 64 o'zi chiqadi formula bo'yicha. Qalqi deylar. Oydan bilib olinglar. Kvadrat ildiz bo'lganda yoki 4-chi darajali juft ildizli bo'lganda o'sha ildiz ichidagi sonimiz har doim nisbat bo'lishi kerak. Farqi yo'q, 8-9 kvadrat ham 81, 9 ham kvadrat 81, lekin chiqmaydi javob. Nisbat son chiqadi, 1900 chiqmaydi. Har doim hisob bo'ladi, ildiz bo'lgani uchun. O'quvchilarimiz matematika faniga juda ham qiziqishadi. Chunki asosan hozirgi kunda oliy o'quv yurtlariga kirish uchun test tizimi matematika asosiy fanlardan matematika hisoblanadi. O'shaning uchun o'quvchilarimiz boshqa fanlarga nisbatan ko'proq matematikaga qiziqishadi. O'quvchilarga ko'proq tezroq yechish, misolda tezroq yechish va oson yechish usullarini o'rgataman.
Iloj bor shuni o'rgatishga harakat qilamiz. Lekin har doim ikkinchi usulni ikkita usul beramiz. Birinchisi qiyinroq, ikkinchisi osonroq. Kimga qanday qulay bo'lsa, o'shani tanlashga imkoniyat beramiz. O'quvchilarimiz birinchi navbatda kelajakda qaysi sohada va qaysi olib o'quv yerida o'qishini belgilab olish kerak. Shunga qarab fanlarni o'zlashtirishni mustahkamlashni boshlash kerak. Bitiruvchi bo'lganimiz hisobiga matematika fanlaridan o'sha 5-sinfdan boshlab yechamiz misollar, o'sha qiyin mukammal misollarni. Buni natijasida men hozir avval oliy o'quv yurtlariga topshiriladigan testlardan 10-15 ta yechayotgandim. Ustozimiz yordamlari tufayli, ustozimiz bizga mavzu tushuntirib berayotganlar uchun 20-25 ta test yechayapman. Kelajakda bu natijalarni yanada rivojlantirib, yanada yaxshilab, shu 30 tali testdan 30 tani hammasini yechishga harakat qilaman. Mana bu yıl maktabimiz bitiruvchilari 11 sınıflarımız 139 tane tashkil etadi. Bu o'quvchilarimiz orasida ayniqsa mana kimyo, biologiya, fizika, matematika fanlariga qiziqadigan bolalarimiz juda ko'p. Maktabimiz tabiiy fanlarga ixtisoslashgan ayrim fanlar chuqur o'qitiladigan maktab hisoblanadi. Shunga qaramay mana oliy ta'limdan kelayotgan professor o'qituvchilar aynı muddao bo'ldi. Bizani bitiruvchilarimizga juda katta yordamligi tegyapti. Ular maktabda o'zimizni fan o'qituvchilarimizni bergan bilimidan tashqari yana ko'proq bilim olishga harakat qilishadi. Oliy ta'lim muassasalari o'qituvchilarini maktabga kelib bitiruvchilarga dars berishi bir tomondan bilan oliy ta'limga tayyorgarlik ko'rishiga juda katta ta'siri bor. Endi men o'ylaymanki o'tgan yilgidan ham bu yil ko'proq o'quvchilarimiz institutlarga kirishadi deb o'ylayman. Chunki bularni qiziqishini ko'rib turibmiz. Bu hamkorlikdan nafaqat jamoamiz, balki ota-onalar ham juda xursand. Ota-onalarning xursandchiligi tomoni o'z farzandlarini pul to'lab, biror bir joyga borib, repetitorlikka berishdan ko'ra mana shu o'qituvchilarni bilimidan foydalanib shu maktabda shu kuchli bilim olishini ko'rib turib xursand bo'lib maktabga ham o'z minnatdorchiliklarini bildirib ketishyapti. Dasturimizdan mamlakatimiz ta'lim sohasidagi yangi loyihalar, innovatsion pedagogik texnologiyalar va o'quvchi yoshlar hayotiga oid sahifalar o'rin olgan. Shiddat bilan rivojlanayotgan bugungi davrda maktab hayoti juda ham qiziqarli kechmoqda. Xususan aniq fanlar bo'yicha o'tkazilayotgan muhim tadbirlar unga yanada jo'shqinlik bag'ishlayapti deyish mumkin. Navbatdagi sahifamiz shu haqida. ...2009-yildan buyon umumta'lim maktablarida fan oyliklari keng tarzda o'tkazib kelinadi. Fan oyliklari davomida ta'lim muassasalarida ochiq darslar va tadbirlar tashkil etiladi. Rejaga asosan yanvar oyi tabiiy fanlar oyligi hisoblanadi. Fan oyligi doirasida olib borilgan ishlar har oy yakunida mustahkamlab boriladi. Bu borada poytaxtimizning Yunusobod tumanidagi 288-chi umumta'lim maktabida ham bir qator ishlar amalga oshirib kelinmoqda. O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'lim vazirining 2020-yil 13-avgustdagi 183-chi qaroriga binoan har oy O'zbekiston Respublikasi maktablarida fan oyliklari o'tkazilib keladi. Yanvar oyimizda tabiiy fanlar fan oyligi o'tkaziladi. Tabiiy fanlarimizga ximiya, biologiya, fizika fanlari kiradi. Fan oyligimizni boshidan ta'til kunlarimizga to'g'ri kelgani uchun fan oyligi albatta maktabda ochilish kunlari o'tkazildi. Bunda o'qituvchilarimiz oldindan yig'ilib, o'zlari fan oyligi doirasida qilinadigan barcha ishlarni rejalashtirib olishdi. Bunda ochiq darslar, turli xil ekskursiyalar, tadbirlar o'tkazish rejalashtirishdi. Albatta, to'garak faoliyatini ham bunda qamrab olib, shu to'garak faoliyatini ham o'qituvchilarimizga, o'quvchilarimizga namoyish qilish uchun harakat qilishdi.
fan oyligini yakunida turibmiz. Bunda albatta o'quvchilarimizni faol qatnashganlarni taqdirlaymiz. O'quvchilarimizni fan oyligi doirasida qilingan ishlarni sarhisob ham qilamiz. Nafaqat fan oylik doirasida, balki o'sha yil davomida amalga oshiriladi. Bu esa o'z samarasini beradi deb o'ylayman. O'quvchilarimizni qiziqishi kundan-kunga tabiiy fanlarga oshib bormoqda. Fizikadan qiziqishim juda ham katta. Har doim fizika fan oyligida narsalar yasab kelganman. Robot qo'l yasadim bu yil. Buni ham yana uzunroq qilib yasashimiz mumkin. Bu bilan biz masofadan turib xaxa narsalarni ushlashimiz, olishimiz yoki suvlar qo'yishimiz mumkin. Simlarda chalkashib ketmasligi kerak. Keyin yana bunda kardolarni to'g'ri hisobga olib kelish kerak. Matematikalik, iqtisodchilik, keyin habit deb uzunligini o'lchab chiqishimiz kerak. Hamma odamning barmoqlarini o'lchami har xil bo'ladi. Tirgilarga ham alohida e'tibor berishimiz kerak. Men kelajakda yana robot qo'llar, robotlarni ham yasash xohlayman. Hozirda qo'l oyog'i yo'lagi robot protezlar qo'yilyapti. Lekin mening fikrimcha ularni uchlarga rezinka qo'ysa, ular ham sirg'anchiq bo'lmaydi, ham yana ba'zi bir tolalarni o'rnatsa, u qo'llar ham sezish qobiliyatiga ega bo'ladi deb o'ylayman. Bugungi mavzuimiz genetika va inson salomatligi mavzusi. Sanani qo'yamiz daftarimizga. Har-bir mavzularimizda o'zgaruvchanlikning umumiy qonuniyatlari haqida gaplashganmiz. Genetika bizda asosan 3 guruhga, ya'ni irsiyat, o'zgaruvchanlik hamda irsiylanish ma'lumotlariga ega darajasida bo'ladi. Ha, birinchisi irsiyat, tirik organizmlarning asosiy belgi xususiyatlari va ulardagi genlar o'zgarishi haqidagi ma'lumotlarni o'z ichiga oladi. Biologiya o'zi aslida tabiiy fan hisoblanadi. Ya'ni boshqa gumanitar aniq fanlarga qaraganda bu tabiiy fanlarning oxiri yo'q, cheksiz fan hisoblanadi. Chunki har soatda, har yil davomida, har oy davomida, demak har xil yangiliklar bizda yaratib kelinmoqda. 10-11 sinflarda yil davomida haftasiga 2 soatgina biologiya fani o'tiladi. Hozirgi kunda yuqori sinf o'quvchilarini biologiya faniga chuqurlashtirish, bilimini takomillashtirish maqsadida yana 1 soat qo'shib berildi. Shuni natijasida biz o'sha qo'shimcha darslar hisobida o'quvchilarda kerakli darajada amaliy tajribalarni, laboratoriya mashg'ulotlarini, shu bilan birgalikda turli xil to'garaklarni tashkil etib turib, bu o'quvchilarni o'sha kelajakda bilimlarni yuqori darajada bo'lishiga hamda o'sha institut, universitetlarga kirganida o'zlarini kuchlari asosida o'sha bilim yurtlarini tugatishlariga imkon darajasida harakat qilamiz. Darslarimizda davomida biz o'sha yangi texnologiyalar asosida ko'rgazmali vositalardan, tarqatma materiallaridan, shu bilan birgalikda biz o'sha qo'shimcha topshiriqlar asosida o'quvchilarni erkin fikrlash qobiliyatini shakllantirib kelmoqdamiz. Biologiya, kimyo fanlariga qiziqaman. Shuning uchun biologiya, kimyo fanlaridan o'qituvchim bilan birgalikda testlar, amaliy mashg'ulotlar ishlaymiz, laboratoriya mashg'ulotlari o'tkazamiz. Kelajakda ustozimga o'xshagan o'qituvchi bo'lmoqchiman. Shuning uchun hamma fanlardan tayyorlanib institutga harakat qilmoqdaman. Biz uchun kerakli bo'lgan asosiy jihozlar, demak, suv quygich, kolbamiz va bizga eng asosiy zarur bo'lgan, ya'ni planshet, tomchi analiz. Shu asosida biz spirtlarning fizik va kimyoviy xossalarini o'rganamiz. Dastlab biz spirtlarning suvda erishligini yoki erimasligini o'rganishimiz kerak. Buning uchun biz, demak, aziz o'quvchilar, birinchi spirtlan suvni stakanga solamiz. Bajaramiz. Spirtni suvga solamiz. Demak, stakanga suvni solganimizda asosiy bu yerda spirt agar erisa, teng massada hosil bo'lishi kerak. Erimasa, yuzada qalqib chiqishi kerak. Va stakanni ohista aralashtiramiz.
o'quvchilarni amaliy tajribalar va ularni bajarish bilan ularni bilimlarini yanada ham chuqurlashtirmoqdamiz. Sababi amaliy fanlarni eng ko'p kimyo biologiyaning amaliy tajribalari kundalik turmushda uchrayotgan amaliy ishlarni o'quvchilarimiz to'liq o'rganib va ularni amaliyot orqali bilimlarini yanada ham samarali egallamoqdalar. Shuningdek, hozirgi kunda STEM fanlarining o'qitilishi, ya'ni STEM fanlar asosida o'quvchilarning loyiha ishlari o'rganilmoqda. Loyiha ishlari orqali o'quvchilar o'zlarining nafaqat bilimlarini yanada ham kengaytirishga, shuningdek amaliyotda qo'llashga, oddiygina ekologik chiqindi hisoblangan turli xil chiqindilardan o'quvchilarimiz o'zlariga kerakli bo'lgan jihozlarni yaratishmoqda. Mana shu jihozlarni yaratib, amaliyotda ularning foydali tomonlarini ham o'rganmoqda. Bu bilan biz o'quvchilarni fanimizga bo'lgan qiziqishlarini yanada ham orttirmoqdamiz. Bitiruvchi o'quvchilarimiz hozirgi asosiy vazifalari ularni oliygohlarga kirish maqsadi. Shuning uchun ko'proq amaliy masalalar o'rgatiladi. Amaliy masalalar, ya'ni bu testlarni yechish uslublari, ularni chuqurroq o'rgatishni darsdan tashqari to'garaklarda olib borilmoqda va bu ayniqsa olimpiadalarda keng samara bermoqda. O'quvchilarni olimpiadalarga jalb qilamiz, o'quvchilarni olimpiadalarga tayyorlashimiz aynan ularni oliygohlarga kirishi uchun ham keng yaxshi samara bermoqda. Mana bu yilgi o'quvchilarim, ayniqsa 11-sinflarimni 45% oliygohlarga kirdi. Aynan shu to'garaklarning aktiv faolligi, shuningdek qo'shimcha darslarning berilganligi katta samara berdi. Bizning maktabimizda fizika, ximiya va biologiya fanlaridan bir qator tadbirlar va ochiq darslar o'tkazilmoqda. Bunda albatta biz tabiatda bo'layotgan har xil voqealarni amaliy kuzatish bilan ko'rib bormoqdamiz. Bu esa bizga albatta bu fanlarga bo'lgan qiziqishimizni orttirishda yordam beradi. Kelajakda kimyo fani bo'yicha oliy o'quv yurtlariga kirish niyatim bor. Shuning uchun muntazam ravishda to'garaklarga qatnashib boraman va ustozimiz yordamida har xil amaliy mashg'ulotlar o'tkazamiz. Dars jarayonlarida olingan har qanday nazariy bilimlar amaliyotda qo'llanilsagina yaxshi samara beradi. Fan oyliklari doirasida olib borilayotgan ishlar o'quvchilarning fanga bo'lgan qiziqishini ortishiga, hozirgi zamon fan va texnikasini o'rganishga bo'lgan intilishini oshiradi. Ziyo darg'alarining yosh avlod bilan hamkorligi ular orzu-umidlariga qanot bag'ishlaydi. O'z ustida ishlashga rag'batlantiradi. Fanlarni chuqur o'zlashtirgan o'quvchilar esa ertaga talabalik baxtiga erishadilar. O'zbekiston Milliy Universitetida minglab ana shunday yoshlar tahsil olyaptilar. Ularning ertangi orzu-maqsadlari ham ulug'. Navbatdagi sahifamiz mazkur universitet talabalari ishtirokida tayyorlangan. Assalomu alaykum. Beruniy metrosi hamda talabalar shaharchasi. Ushbu nomlarni eshitishimiz bilanoq bizning ko'z oldimizga minglab ilmga chanqoq yoshlar va talabalar keladi. Bu o'rinda mana shu maskanlar har doim e'tiborimizni tortgan va minglab yoshlarni uchratadigan makonimizdir. Bugun biz o'z sayohatimizni mana shu talabalar shaharchasida yana bir oliy o'quv yurtini kashf qilish bilan olib boramiz. Demak, biz boshladik. Bugungi lavhamiz qahramoni yana bir mana shunday bilimga chanqoq va zukko yoshlardan biridir. Hozir biz ular bilan bog'lanamiz. Ular kelgandan so'ng esa birgalikda yana sayohatimizni davom ettiramiz. Keling, hozir biz ularga qo'ng'iroq qilamiz. Alo, assalomu alaykum aka. Alo, assalomu alaykum. Jasurbek, biz sizni kutyapmiz. Kela olasizmi? Bo'ldi, opa, yo'ldaman. Boryapman, opa. Xo'p, bo'ladi, biz sizni kutib turamiz. Xo'p. Ko'rganingizdek, bizning bugungi lavhamiz qahramoni yo'lda ekanlar. Biz ularni kutib turamiz. Kelganlardan so'ng esa sayohatimizni davom ettiramiz. Assalomu alaykum Jasurbek, yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Bugun biz siz bilan birgalikda sayohatimizni mana shu yerda olib boramiz. Lekin biz hozir universitet haqida to'liq ma'lumotga ega emasmiz. Siz bizga bugungi sayohatimiz davomida yordam berasiz degan umiddamiz. Demak, davom etsak. Ya?
Jasurbek bilasizmi, mana shunday muhtasham oliy o'quv yurti, ya'ni Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universiteti. Bu nomni eshitishi bilan juda ko'p talabalar, ya'ni quvonchdan ko'zlari yonishadi, chunki bunday universitetning talabasi bo'lishdagi baxt. Bu qanday bu? Sizda qanday kechgan mana shu jarayonlar? Menda to'g'risini aytsam, o'zim hozir Milliy universitetning 2-kurs talabasiman, matematika fakultetida o'qiyman. Endi men bu universitetga topshirganman, lekin ko'pchilik menga qarshilik qilishgan. Ko'pchilik aytganki, nima qilasan, sen kuchli matematik bo'lsang, diplomatiyaga topshir, Nahuzga topshir yoki boshqa universitetlar ko'p variantlar aytgan. Ko'pchilik chalg'itmoqchi bo'lganda, lekin o'zim maqsad aniq bo'lgani uchun Milliy universitetga topshirganman. Matematika sohasini ketish bo'lgani uchun deyapdim. Shu universitetga topshirganman va men kirganimdan hech ham afsuslanmayman, maza qilib o'qiyman. Bu universitet menga juda ham yoqib tushgan. Çünkü aynen matematika fakülteti, umuman Milliy universitet tarkibidagi eng nufuzli bo'lgan fakültetlerden biri albatta, to'g'rimi? Albatta, shunaqa, albatta. Hozirgi kunda mana shu universitetda siz kabi yoshlar, bu juda ham ko'p bo'lsa kerak, fakultetlar ham ko'p. Taxminan nechta fakultet bor, Jasurbek? Taxminan 20 dan ortiq fakultet bor. 20 dan ortiq. 20 dan ortiq. Va bu demak talabalarning soni ham juda ko'pligidan anglatadi. Juda ko'p talabalar ham 20 mingga yaqin bo'lsa kerak mana. 20 mingga yaqin. Jasurbek, biz sayohatimizda boshida mana talabalar shaharchasi deb boshladik, chunki kelayotganda ham xayolimda mana shu o'y bo'lgan talabalar shaharchasi. Nima uchun aynan shu nom bilan anglatgan va bu yerda joylashgan binolar, xususan mana O'zbekiston Milliy universiteti va Toshkent davlat texnika universiteti, innovatsion rivojlanish vazirligi juda ko'p bilimga chanqoq yoshlarni birlashtirgan makon deyosak adashmaymiz. Bilasizmi, Jasurbek, hozir mana bu yerda e'tiborimni o'ng tarafdagi bino qaratdi. Keling, ushbu bino haqida birozgina demak suhbatlashsak. Bu bino bizda demak matematika ilmiy tekshirish instituti, to'g'rimi? Matematika ilmiy tekshirish instituti. Bu institutning nomi Romanovskiy nomidagi matematika instituti bo'ladi. Bu bino oldin boshqa joyda edi. Va oldingi ko'rinishi juda ham eski bo'lgan, ta'mirga talab bo'lgan bino ko'rinishda edi. Endi bu yil prezidentimiz biz uchun ilm qilishimiz uchun shunaqa chiroyli bino, haqiqiy ilm markazi bo'lgan shu matematika institutini joriy yil bizga taqdim etdilar. Va bu albatta har bir yoshlarimiz uchun yana bir imkoniyatlar eshigini ochadi degan umiddamiz. Jasurbek, demak biz sayohatimizni universitet tomon davom ettiramiz. Hozir siz bilan sayohatimiz boshlangandan buyon universitetning hududiga kirishdan binolar shunchalik ko'pligidan men adashib ketdim hattoki. Bu yerda qanday binolar joylashgan? Keling bizga biroz tushuncha bering. Xo'p, mayli. Buni rektorat. Universitet rektorat binosi. Universitet rektorat binosi. Bizdan orqa tarafda chi? Bu tomon matematika fakulteti va geologiya fakulteti bitta binoda joylashgan. Ikkala fakultet bitta binoda. Bu tomonimizda esa Yoshlar ittifoqi binosi. Yoshlar ittifoqi binosi. Demak, to'rtta asosiy binolar bitta hududda joylashgan binolar hisoblanadi. Biz hozir siz bilan sayohatimizni qayerga davom ettiramiz, demak? Keling, bizani fakultetdan boshlaylik. Demak, fakultetdan boshlaymiz. Ketdik. Jasurbek, mana biz hozir universitetning o'quv binosiga ham kirib oldik. Bizning e'tiborimiz mana o'ng tomondagi talabalar qaratmoqda. Ular hozir bu yerda nima bilan band? Bu yerda ko'pincha talabalar o'qishdan bo'sh paytlarda dam olib o'tirishadi bu yerda. Dars bilan mashg'ul bo'lishadi, demak, dam bo'lishadi yoki suhbatlashib o'tirishadi shunchaki. Demak, bu yer dam olish maskani. Hozir siz bilan birgalikda 3-qavatga yo'l olamiz. U yerda talabalar dars mashg'ulotlari bilan band. Va dars jarayonlaridan ko'ramiz birgalikda. Birgalikda kuzatamiz. Jasurbek, bilasizmi, mana hozir universitetni o'quv binosiga kirgandan so'ng mana shu narsani kuzatyapmanki, universitet binosi juda ham chiroyli va qulay tarzda qurilgan ekan. Bu binoda qanday xonalar mavjud? Ko'rib turganingizdek, rostdan ham juda ham keng, katta. Bu yerda matematika hamma sohasi bo'yicha bor, ya'ni matematika analizi, algebra va sonlar nazariyasi, topologiya, diferensial geometriya va boshqa matematika sohasidagi yo'nalishlar kafedrasi mavjud bu yerda. Demak, hozir biz siz bilan mana shu fanlardan birontasiga dars jarayonini kuzatish uchun yo'l oldik. Hozir bizaga algebra va sonlar nazariyasi bo'yicha dars o'tilyapti. Keling, birgalikda shu yerga kiramiz. Bu xona akademik Toshmuhammad Aliyevich Sarimsoqovning o'quv xonasi.
Demak, har bitta xonalar mana shunday matematika sohasida buyuk bo'lgan ustozlar nomlariga qo'yilgan xonalar ekan, to'g'rimi? Ta'limdan so'ng, an'anaviy ta'limga o'tgandan so'ng, universitetda o'quv jarayonlari qanday tashkil etilmoqda? Hammamizga ma'lum, o'tgan yili bahordan boshlab pandemiya sharoitidan hamma ta'lim, oliy ta'lim tarmoqlari, oliy ta'lim o'quv yurtlari qatori bizning universitetimizda ham masofaviy ta'limga o'tgan edik. 11 yanvardan boshlab an'anaviy o'qish boshlandi. Universitetda ustozlarning o'quv salohiyatlari qanday? Ularning dars berish jarayonlari va ustozlar bilim darajalarini aniqlash, ularni, demak, yanada rivojlantirishga qanday harakatlar amalga oshirilmoqda? Universitetimiz, bizning fakultetimizda fakultetimiz ilmiy salohiyat, universitetimiz universitet salohiyati fakultetlar orasida eng yuqori. Masalan, 85-90% atrofida ilmiy salohiyatga ega. Respublikamizdagi ko'zi ko'ringan, dunyoga tanilgan akademik olimlarimiz bizning fakultetda ishlashadi. Masalan, 6 fanlar akademiyasining haqiqiy a'zolari va turli xalqaro tanlovlarda g'olib bo'lgan professor o'qituvchilarimiz bor. Ular talabalarimizga sidqidildan ilmiy tadqiqot ishlariga va mashg'ulotlarga ahamiyat berishadi. Fakultetimiz bilan fanlar akademiyasini Romanovskiy nomidagi matematika institutida azaldan hamkorlik qilib kelamiz. U chunki bizning professor o'qituvchilarimiz u yerdagi laboratoriyalarda, ulardagi akademiya fanlar akademiyasi matematika institutidagi professor o'qituvchilarimiz bizda kafedralarda o'rindoshlik asosida dars berib kelishadi va talabalarimizga va magistrlarda bitiruv ishlariga va magistrlik dissertatsiyalariga rahbarlik qilishadi. Jasurbek, hozir bilasizmi, e'tiborimni mendan chap tarafda bo'lgan mana bu burchakka qaratmoqda. Yurtimiz yoshlari ertangi kunimiz egalaridir. Bu yerda juda ko'p talabalarning mana suratlari turibdi. Xususan bu qanday talabalar? Bu yerda o'sha O'zbekiston o'zimizda Milliy universitetda o'qib, bitirib chiqib ketgan ko'plab talabalar bor. Xohlasangiz mana tanishtiraman. Demak, keling bular haqida birozgina biz to'xtalaylik, chunki juda ko'pchilik uchun bu albatta qiziq, bunday bilimli yoshlar, talabalar. Xo'p, dastlab ustozimdan boshlasam, o'zimda Rustam aka Turdiboyev. Buni mutaxassisligi algebra va sonlar nazariyasi. Menga mana bu karantin payti ham juda ham ko'p foydasi tegdi, juda ham ko'plab yo'nalishlar berib turdi. O'zi hozir doktorlik dissertatsiyasini yoqlagan. Bu o'qituvchimga o'zim rost havas qilaman. Nega? Chunki bu o'qituvchimiz matematika, o'sha algebra bo'yicha mutaxassis bo'lishdan tashqari ham 5 tilni biladi. 5 juda ham zo'r. Ingliz tili, rus tilini biladi. Ispan tilini biladi, nemis tilini biladi, yana portugal, shunaq tillarni biladi. Keyin IT sohasini ham yaxshi biladi. Undan tashqari matematikada ham haqiqatdan ham fikrlash doirasi juda ham kengda. Shu ustozlarimiz orqasidan havas qilib, shu ustozlarimizni ko'rib, shu ustozlarimiz darsiga kirsak, qandaydir yangirib o'zimiz ham motivatsiya o'zimizga ruhiy nimalar olib, yanada qiziqishimiz ortib ketaveradi-da shu ustozlar darsiga kirsak. Xususan ko'ryapmanki, demak, bu yerda nafaqat ustozlar va balki sizlarga o'rnak bo'la oladigan talabalar ham mavjud ekan. Albatta, bu yerda ko'plab xalqaro olimpiadachilar, turli xil davlat mukofoti sovrindorlari ham bor. Misol uchun mana Hakimboy aka Egamberganov. Endi qizlardan Maftuna bilan Yulduz ham bor. Ular Zulfiya mukofoti sovrindorlari. Men Yulduz bilan 2014 yil Janubiy Koreyaga chiqib, bitta O'zbekiston jamoasi bo'lib chiqqanmiz birgalikda.
Ve Maftuna bilan 2018 yılda Ruminiya'ga birgalikda chiqqanmiz. Demak, bundan ko'rinyaptiki, nafaqat universitet ve fakültet doirasida mana shunday bilimli, tajribali hamda izlanuvchan yoshlar juda ham ko'p ekan. Bu esa bizni har doim quvontiradi. Albatta, bu yerda ko'p iqtidorli talabalar juda ham ko'p. Juda ko'p yutuqlarga erishgan ekansiz. Hayotingizda siz faxrlanishingiz kerak bo'lgan, ota-onangiz faxrlanishi mumkin bo'lgan, ustozlaringiz siz bilan o'z o'rinda doimo kerilib gapira olishi mumkin bo'lgan yutuqlaringiz bular nimalar? Yutuqlarim dastlab 2014-yilda Janubiy Koreyaga borib, u yerda 2 karra kumush medal sovrindor bo'ldim va undan keyin 2018-yil Qozog'istonda Javtuk nomli xalqaro olimpiadada bronza medal va 2019-yil xuddi shu olimpiadada kumush medal va erishgan yutuqlarimda ichida eng kattasi 2019-yil Buyuk Britaniyada bo'lib o'tgan dunyoning 120 ga yaqin davlatini tashrif buyurgan xalqaro matematika olimpiadasida bronza medal sovrindor bo'ldim va mana universitetga kirib o'sha pandemiya sababli xalqaro olimpiada onlayn tarzda bo'lib o'tdi va bu olimpiadaga ham qatnashib kumush medalga sazovor bo'ldim va bularni hammasini umumiy qilib olganda prezidentimiz tomonidan 2017-yil qaror chiqarilgan, ya'ni Mart o'g'lon davlat mukofoti sovrindorini berish qarori va shu yil joriy yil men ushbu davlat mukofotiga sazovor bo'ldim. Demak, bundan ko'rinyaptiki, yillar o'tgan sayin sizdagi salohiyat, bilim oshib borgan. Menda bitta fikr bor-da, misol uchun, duradgor bo'lsam, nima bo'lishdan qat'i nazar, o'sha soha mutaxassisi bo'lish kerak deb o'ylayman. Misol uchun, boshqa joyga borib, joylashib qolgandan ko'ra, qaysi sohaga iqtidori bo'lsa, o'sha sohaning mutaxassisi bo'lib, o'sha sohadan birinchi o'rinda bo'lsa, o'sha kerak bo'lsa, o'sha diplomat yoki bank xodim bo'lgandan ko'ra yaxshi natijalarga erishadi. Ham qiziqish o'zimda ham matematikaga qiziqish bor. Ham to'g'risin, men ichimdagi gaplarni aytaman. Masalan, chet ellarga xalqaro olimpiadalarga chiqsak, bizdan so'rashadi, Al-Xorazmiyni so'rashadi, Beruniyni so'rashadi, Imom Buxoriyni so'rashadi, ko'pchilik so'rashadi. Men o'shalarda to'g'risi ichimdan quvonib gapirib beraman, lekin ba'zi o'ylanmay qolaman-da. O'sha ajdodlarda avlod bo'lganimiz uchun bizga ular qanaqa baho berishar ekan deyman-da. O'shanga nima endi shunday ajdodlarimiz chiqqandan keyin endi uni davomchilari ham bo'lish kerak-da. Ular qolib ketmaslik kerak. Undan keyin biz ham ko'plab matematiklar, masalan, men chiqdimmi, men o'zimdan kuchli shogirdlar yetishtirib chiqib berishim kerak O'zbekistonimiz uchun, vatanimiz uchun. Ya'ni o'sha ajdodlarimizga munosib bo'lishga harakat qilishimiz kerak-da. Matematika sohasini ko'pchilik o'zlashtirish qiyin bo'lgan soha deb hisoblaydi-da, chunki sonlar, formulalar va turli xil yechilishi qiyin bo'lgan misollar. Ba'zi bir insonlar matematika olami bu hamma uchun emas deyishadi. Xususan boshqalar esa aql gimnastikasi deyishsa, aynan matematika olamini tushunishadi. Siz bu fikrga qanday qaraysiz? Xo'p, endi to'g'ri, endi kimdir matematikaga iqtidor bo'ladi, kimdir boshqa sohaga. Endi asosiysi o'sha iqtidorga qarab yurish kerak. Mayli matematika o'qimasam, boshqa sohada iqtidorli bo'lsa, o'shani qilish kerak. Abu Nasr Farobiyning bir fikrlari yodimga tushdi. Xususan, bir tilni bilgan inson bir insondir deydi. Agarda sen 2-3 tilni bilsang, sen demak 2-3 ta insonsan. Universitetda til bilish doirasida ham yangiliklar bormi? Ya'ni tilni o'rgatish sohasi milliy universitetda qanday yo'lga qo'yilgan? Albatta, bizga turli xil tillardan dars o'tiladi. Endi bizga ham birinchi kursda ingliz tilidan dars o'tildi. Dars jarayonlari juda ham yaxshi bo'ladi shu tillardan. Qiziq o'tkazdilar. Jasurbek, mazmunli suhbat uchun sizga kattakon rahmat aytamiz va kelgusi ish faoliyatingizda esa omad va ulkan zafarlar tilab qolamiz. Rahmat kattakon. Qadrli tomoshabinlar, bugun sizlar bilan yana bir oliy o'quv maskanlaridan biri bo'lgan Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy Universitetiga sayohat uyushtirdik. Ushbu universitet binosi, undagi o'quv jarayonlari hamda talabalar haqida atroflicha suhbatlashdik. Mana shunday maskanda o'qish va ushbu universitetning talabasi bo'lishdagi baxtga munosib bo'lgan yoshlarni yana bir karra tabriklaymiz va ularga ulkan omad va zafarlar tilab qolamiz. Bu
Bugün xalqaro fan olimpiadalarida faxrli o'rinlarni egallab, medallarga sazovor bo'layotgan yoshlar soni tobora ortmoqda. Endilikda nafaqat o'quvchilarni, balki o'qituvchilarni moddiy rag'batlantirish tizimi yo'lga qo'yilgani sohadagi yutuqlar salmog'ini oshirmoqda. Bu esa o'z-o'zidan pedagoglar zimmasiga ham katta mas'uliyat yuklaydi. Bugungi kun talablaridan kelib chiqib, oliy ta'lim dargohlarida bilim berayotgan zamonaviy o'qituvchi qanday bo'lmoq lozim? Shu mavzudagi sahifamiz Toshkent Axborot texnologiyalari universitetidan tayyorlangan. Ta'lim tizimida amalga oshirilayotgan islohotlarning muvaffaqiyati o'qituvchi kadrlarning kasb mahorati va ularning salohiyatiga bog'liq albatta. Bugungi zamon o'qituvchisidan zamonaviy bilimlarni chuqur egallash va uni amalda tatbiq eta olish talab etilyapti. Biz Muhammad Al-Xorazmiy nomidagi Axborot texnologiyalar universitetida dars berayotgan va ana shunday bilimlarni o'zida jamlab talabalarga dasturlash fanidan o'z bilimlarini berayotgan Zarif Qodirov va uning faoliyati bilan yaqindan tanishamiz. Assalomu alaykum Zarif aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ishingizga xalaqit bermadikmi? Hozir ozgina yakunim bor edi. Yakuniy nazoratga tayinlangandik, yarim soatdan keyin yakuniy nazorat. Biz ushbu lavhamizga qahramon izlab universitet ma'muriyatiga murojaat qilganimizda aynan sizni nomzodingizni ko'rsatishdi. Keling, hozir ozgina vaqt ajratsangiz va o'sha yakunigacha bo'lgan vaqtda biz siz bilan ozgina suhbat qursak. Mayli, mayli. Ma'muriyat tomonidan bizga bergan ma'lumotlarga ko'ra, siz aynan mana shu universitetni tamomlagan ekansiz va bir necha yillardan buyon o'qituvchi sifatida o'z faoliyatingizni olib borayotgan ekansiz. Men shu universitetni 2014-yilda tugatganman va shu universitetda o'zida magistraturaga o'qishga qabul qilinganman 16-yil shu universitetda tugatganman. Undan keyin shu universitet o'zida o'qituvchi bo'lib, hozirda o'qituvchi lavozimida ishlab kelaman va hozirgi vaqtda shu universitetda doktoranti sifatida ilmiy ish olib boryapman. Nega aynan mana shu kasbni tanlagansiz? Sababi o'qish davrimda ilmiy stajirovkaga Yaponiyaga borganimizda bolalarni, kichkina yoshdagi bolalarni to katta bo'lishiga qaragacha bo'lgan jarayonlarda ilmga yo'naltirish maqsadida juda ham kuchli pedagog mutaxassislarni ko'rdim. Ular hattoki mana shu bilimga noqaroq bo'lgan bolalarni ham ilmni ichiga tortib kiradigan darajada. Mana shu ularga qiziqib, ularni pedagogik mahoratini ko'rib, men ham shu dars berish sohasiga kirib ketdim. Sababi ulardan olgan tajribalarimni o'zimizni O'zbekistonda sinab, mana shu yerdagi yoshlarga ilm berishni o'zim maqsad qilib qo'ydim va undan tashqari o'zi oila a'zolarimiz ham, otam, onam, qon qarindoshlarimiz barchalari o'qituvchi oilasi, bizda oilamiz muhtam ta'sir qilgan. Muhtam ta'sir qilgan. Undan tashqari bu meni juda ham katta qiziqishim. Dasturchilik va robot muhandisliklariga ham qiziqaman, injenerman o'zi. Aynan o'zi o'qib tamomlagan bilim yurtida o'qituvchi bo'lib qolishning o'zi zavqi yoki faxri boshqacha bo'lsa kerak. To'ppa-to'g'ri, men 2012-yilgacha biz dasturlash olimpiadalariga qatnashib, shu kelamiz. Unda bizani ustozimiz mana shu sohaga yo'naltirganlar va kelajakda mana shu universitetda olimpiada bo'yicha olib ketasizlar deb bizaga aytib kelardilar va biz shu ustozimizni ketlaridan ketib mana shu dasturlash bo'yicha olimpiadalarni ham rivojlantirish maqsadida mana shu universitetga qoldik va hozirda mana shu universitetga ham ishlab, ham ilmiy ish olib boryapmiz, ham dasturlash bo'yicha loyihalarda qatnashyapmiz. Xudoga shukr, mana shu universitetga qolganimdan faxrlanaman, sababi bu universitet menga ko'p imkoniyatlar eshigini ochib bergan. Mana shu universitetda talabalarga dars berishda nimalarga urg'u berasiz? Dasturlashni qanday qilib o'rgatasiz? Masalan, dasturlash sohasini o'rganish ham oson emas. Uni kimdir ola oladi, kimdir esa ola olmaydi. Dasturlash sohasini o'rgatishning juda ham oson metodlarini men chet eldan o'rganganman, sababi o'sha yerda chet eldagi Yaponiyadagi, Koreyadagi ilmiy professorlar shu yosh bolalarni ham olib kiradi. Sababi insonning miyasi ham kompyuterning protsessoriga o'xshaydi. Misol uchun 5-6 ni ko'paytir desa, yosh bola 5 kara 6 ni 30 deb aytib bera biladi. Lekin 27 kara 37 ni hisoblasa desa, agar uning miyasi bu jarayonni bajarib berishi juda qiynaladi. Shu sababdan biz o'sha murakkab jarayonlarni hisoblash uchun biz dasturiy mahsulotlardan foydalanamiz. Ya'ni o'zimiz programma yozib, o'sha ikkita sonni ko'paytirishdan boshlab bo'lgan jarayonni, ya'ni mikroprotsessorda qanaqa amaliyotlar bajarilishini tushuntirish
orqali bizga juda ham dasturlashga nonora yoki dasturlash sohasiga hali kirmagan bolani ham biz tez dasturlash sohasiga olib kirib bilamiz. Sababi u yerda har xil jarayonlar bo'yicha qiziqarli, ya'ni injenerlar, ya'ni dastur platalarga yoziladi. Platalar esa qanaqadir mashinalarni harakatga keltiradi. Ya'ni robotlarni harakatga keltiradi. Mana shu jarayonlarni biz dars jarayonimizda ko'rsatib berib, bola haqiqatan programma bu texnikaga jon berishini ko'rgandan keyin avtomatik ravishda ular shu sohaga qiziqib, ilmiy chekirib ketadi. Sizni mana shu darajaga yetishishingizda ustozlaringizning o'rni ham katta albatta, shundaymi? Xuddi shunday, men hozir birinchi ilmiy ishlarimni, ya'ni loyihalarimni boshlaganimda Karim Majid Malikovich ustozimiz hozirda ilmiy rahbarim hisoblanadi. Shu kishi menga mana shu bitta loyiha berganlar. O'sha loyiha xavfsizlik yo'nalishi bo'yicha bo'lgan va shu xavfsizlik bo'yicha men ish olib borib ketganman. Undan keyin mana hozir yana bir loyihalarimiz grantlar asosida ishlaymiz. Mo'minov Bahodir Maltayevich ular ham juda ham ko'p yirik loyihalarda qatnashganlar ustozimiz. Juda ham juda keng fikrlaydigan, yaxshi o'zimga ustoz deb bilaman kishini. Talabalarni intellektual bilimini rivojlantirish olimpiadalarga qatnashda Qodirov Zarifning o'rni juda katta. Bugungi kunda kafedramiz o'qituvchi lavozimida ishlab turib, 6 oy davom etadigan IT marafon, ya'ni dasturlash bo'yicha jahon olimpiadasiga yosh talabalarni tayyorlash bo'yicha konkursimiz, asosan mana shu konkursning yetakchisi darslarini, demak, ko'tarang ruhda olib boradi. Talabalar bilan doimiy ravishda ustoz-shogird munosabatida ishlaydi. Bugungi kunda 20 dan ortiq o'zini dasturlash bo'yicha tayyorlanayotgan shogirdlari mavjud. Shuningdek, darsdan bo'sh vaqtlarida hamda robototexnika qurilmalari asosida Arduino platformaga asoslangan turli xil robotlarni yaratish, ularni jamiyatdagi o'rnini o'rganish, turli xil ko'rgazmalarga qatnashib kelmoqda. Masalan, misol sifatida oladigan bo'lsak, o'tgan yil 1-dekabrda bo'lib o'tgan Almatada dasturlash bo'yicha jahon chorak olimpiadasiga birgalikda qatnashib kelganmiz. Umuman olganda Qodirov Zarif bugungi kunda yaxshi iqtidorli, o'zini bilimini, o'zini mehnatini ayamaydigan o'qituvchilardan biri hisoblanadi. Doktoranturada o'qish bilan birgalikda ilmiy ish bilan ham shug'ullanyapman deyapsiz. Sir bo'lmasa, mana shu ilmiy ishingizning mavzusi, uning g'oyalari nimalardan iborat? Ilmiy ish bu oddiy dastur degani emas. Ilmiy ish juda ham murakkab jarayon. Hozir intellektuallashgan va robototexnik tizimlarni axborot xavfsizligini ta'minlash yo'nalishi bo'yicha ilmiy ish olib boryapman ustozim Karim Majid Malikovich bilan. Hozirda bu ilmiy ish bizada intellektuallashgan degani, ya'ni biz maxsus bir tizim yaratamiz va u sun'iy intellektga asoslangan hisoblanadi. Ya'ni mana hozir siz bilan qanaqa muloqot qilayotgan bo'lsak, mana virtual robotim bilan ham xuddi shunaqa muloqot qilish mumkin. Jonli muloqot qilish mumkin. Ya'ni biz neyron tarmoqlari orqali mana shu jarayonlarni amalga oshiramiz. Undan tashqari bizada yaqinda Saxiya loyihamiz bor. Saxiya loyihamizga mana shu dasturimning bir qismini joylashtirganman. U ko'zi ojiz insonlarga kitob o'qib beradi hozirgi vaqtda yoki eshitishda va gapirishda nuqsoni bor odamlarga, misol uchun gapirishda va eshitishda yordam beradi ko'z orqali, o'sha eshitmaydigan odamlarni yozma holatda matnlarini imo-ishora tiliga yoki imo-ishora tilini matn ko'rinishiga aylantirib beradigan dasturiy loyihalarimiz o'sha ilmiy ishimnida aks etgan. 5 daqiqadan keyin mana yakuniyim boshlanadi. Hozir Tweet Robotics Lab degan o'zimiz laboratoriyamiz bor. O'sha laboratoriyaga borsangiz suhbatimizni davom ettiramiz. Faqat hozir yakuniyimga kirishim kerak, agar xo'p desalaringiz. Rahmat Zarif aka, bizga vaqt ajratayotganingiz uchun. Albatta, yakuniy nazoratlardan so'ng siz bilan yana suhbatimizni davom ettiramiz. Rahmat. O'sha dasturlash fani o'qituvchisi Qodirov Zarif aka eng bilimli va malakali o'qituvchilardan biri hisoblanadilar. Ularning noananaviy o'tish uslublari barcha tushunish uchun qiyin bo'lgan mavzularni ham yengil qabul qilish uchun barcha talabalarga yordam beradi. Darsdan so'ng ustozimiz tashkil qilgan dasturiy to'garakka qatnashamiz. Biz unda dasturlash tillarini mukammal o'rganamiz. Dasturlash fanini Zarif akadan o'rganamiz. Mana shu 2 yil mobaynida biz Zarif aka bilan
dasturlash tilini C++ ve C#. Hozirda C# dasturlash tillarini o'rganmoqdamiz. Dars o'tish mobaynida dars qiziqarli bo'lish uchun har xil o'yinlar tashkil etganlar. Yakuniy nazoratlar bilan charchamadingizmi? Yo, rahmat. Hammasini topshirib olishdi talabalarimiz. Ana endi siz yaratgan dasturlarni amaliy tomondan ko'rib chiqmoqchimiz. Ya'ni mana bu uskunalar ham siz yaratgan dasturlar asosida ishlaydi, shundaymi? Bu uskunalar bizga asosan chet eldan olib kelib, texnikasini yig'amiz va uni o'zimiz dasturlaymiz va o'sha dasturimiz asosida bular harakatga keladi. Agar qanaqadir qurilmani topolmasak, biz o'zimiz o'sha qurilmani 3D modelini mana shunda yasab turib, mana shu korpuslarni mana shu printer orqali chiqarib olib, keyin kontrollerlar orqali sxemasiga kod yozib harakatga keltiramiz. Bu uskunalar mana hozir uchuvchi qurilmalarni oladigan bo'lsak, bunda mana maxsus yer bilan o'sha o'zi uchib turgan masofani o'lchaydigan sensorlar mavjud, barometr va o'zi avtomatik ravishda shimolga qarab turadi uchishi bilan. Undan keyin uni boshqa tomonga o'zimiz boshqarishimiz mumkin. Maxsus pult orqali 3 kilometrgacha bemalol boshqarishimiz mumkin. Siz ushbu laboratoriyada shogirdlaringiz bilan darsdan so'ng amaliy mashg'ulotlarni olib borasiz va dasturlar, nima deymiz, texnologiyalar ustida ish olib borasiz. To'g'ri, men bu yerda hozir shogirdlarimiz co-working va creative coding o'zimiz darslarni ikki jarayonga ajratganmiz. Ya'ni creative coding degani hali dasturlashga hali endi kirib kelayotgan talabalarimiz bor. Ular mana shu yerda kodlashni o'rganishadi. Bu yerda co-workingda esa o'sha dasturiy mahsulotlarni mana shunaqa texnikalarga qo'llash uchun mana shu laboratoriyaga kelib, mana shu qurilmalarni olib, mana shu qurilmalarni mana shu platalarga bolalar o'sha programmasini yozib, buni harakatga keltirib, sinovdan o'tkazishadi. Shogirdlar yutug'i, albatta ustozning ham yutug'i. Siz mana shu shogirdlaringiz erishayotgan yutuqlarni ko'rib faxrlansangiz kerak albatta. Ha, to'g'ri, men bu hozir men juda ham ko'p shogirdlarim chet ellarda o'qishmoqda va hozirgi paytda ham chet elga jo'nab ketayotganlari ham bor. Hozirda Kanadada 2 ta shogirdim o'qiyapti, tahsilotda Italiyada 4 ta shogirdim mana shu injineriya sohasi bo'yicha qiziqishini bo'lgani uchun o'sha yerdagi texnika yo'nalishlari bo'yicha o'qishyapti. Koreyadagi universitetlarda 2 ta, Xitoyda 3-dan 4-tadan ortiq Xitoyda bor. Ular endi mana shu yerdagi rivojlangan mamlakatlardagi mana shu qanaqa texnika rivojlanayotgan bo'lsa, o'sha yerdagi ma'lumotlarni bizga ham yetkazib turishadi va biz ham o'sha o'sha yerdagi universitetdagi yangiliklarni olib, bizani o'zimizni ham yangiliklar bilan qo'shib, mana shu texnikani tezroq yanada rivojlanishiga o'zimiz hissamizni qo'shamiz. Zarif aka, sizning mashaqqatli va sharafli kasbingizga omad tilaymiz. Doimo shogirdlar yutug'i bilan faxrlanib, quvonib yuring. Bizga vaqt ajratganingiz uchun rahmat. Kelajakdagi ishlaringizga omad tilaymiz. Rahmat, sog' bo'linglar, sizlarga omad. Agar yillar davomida o'qigan kitoblaringizni yig'ib borsangiz ham shaxsiy kutubxona tashkil eta olasiz. Bu harakatlaringiz esa barcha uchun ibrat. Asosiysi oilada ma'naviy tarbiyaning shakllanishidir. Zero, kitob barcha ilmlarning asosi, ta'lim va tarbiyaning mustahkam poydevori. Kitoblar ilm sari yo'llarimizni yaqin etsin. Aziz teletomoshabinlar, Milliy ta'lim telejurnalimizning bu galgi soni o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.